Rasxotsiz metanni solib, doğru basib hazatib minadigan mashinalardan 2018-yilda ishlab chiqarilgan tayyor Malibu 224 holatini ko'rib turibsizlar. Chiroyli svet, JK2 svet. Mashinamizni yumshoq balonlar qo'yilgan. 98.000 kilometr yurgan mashin. İçlari, hamma narsalari tog', ko'zalarini, sostanalarini o'zlaringiz ko'rib turibsizlar. Chiroyli holatda turibdi. Ishlaridan hamma narsalari, funksiyalari ishida, rullari qizadi, xullas kamchiligi yo'q. Mashina metan gaz qo'yilgan. Metandan, benzindan bosib yuraverasizlar. 2.4 bexor motor bo'ladi. Bahosi 185 million so'm qo'yildi og'alar. Bemalol Karaman savdodan kelib alsazlar bo'ladi. 185 million so'm Malibu 224 ni aksiyada bo'ladi. Kuzupunda yecherinda ishi yo'q. Bir kichkinagina petnosi bor. Sherinamadi. Sherinda bir kichkina kusok petnosi bor. O'zlaringiz uchun ko'rsatib tekshirtirib olasizlar. Kraskalari toza, bir ishi krelinde, eshikini ishorunda ozgina shunday vakuumli yerda chiqqan yeri bor. Ham kosmetika atilgan, sapilmagan. O'zlaringiz uchun ko'rib olasizlar.